Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana bugun 10-iyul haftaning yakshanba kuni. Bugun sizlarga Farg'ona viloyati Beshariq tumani Vatan qishlog'idagi mol bozoridan videolarimizni olib boramiz. Videolarimizni yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, o'z fikr mulohazalaringizni kommentariyada qoldirasizlar. Bu bozorimiz faqat yakshanba kuni bo'ladi. Mana butun bozorni ko'rishingiz mumkin. Juda katta bozor, navyeslar qilingan, mana sigirlar uchun, navvoslar uchun sharoitlar yaxshi. Mana mollar bog'lash uchun ovlarda ham qo'yilgan. Bu bozorga kelinglar, mana ko'ringlar, mollarni yaxshilaridan chiqadi. Qani bo'lmasa sigirlardan birinchi qismini bo'g'ozlardan boshlaymiz, ikkinchi qismini navvoslardan va ko'chat navvoslardan boshlaymiz. Uchinchi qismini xohlasa qo'ylardan ko'rsatib o'tamiz. Bo'lmasa boshladik, mana ola sigirimizdan boshlaymiz. 14 million narx aytyapti. 3-chi bolasi mana. Bolasi 10 ajin ekan. Suti nechta? 12 ta. Suti bor ekan mana, oq yelin. Ko'rishingiz mumkin. Hali bozor savdo bo'lgani yo'q. Ko'rib turgan ola sigirimiz 3-chi bolasi navvos 15 million narx aytishyapti. Bozor 12 million pul beryapti. 6 kuray ekan. 12 ta suti bor ekan. Va qora sigirimiz mana 15 million narx aytilyapti. Mana 3 kunlik bolasi, bolasi navvoscha 12 litr suti bor ekan. Bozor hali jazma savdo bo'lgani yo'q. Endi boshlanyapti. Mana ola sigirimizni ko'rsatib o'tamiz. Nechta ekan chi? 8 ta chi. Mana Oqbet bolasi navvoscha. Qullar qanaqa ekan? Quli 18 million mana. Oslari bilan ko'rsatib o'tamiz. Suti nechta? 15 ta suti bor. Telefon raqamini aytvaring. Ukamiz telefon ishlatmaydi ekan mana. Shu yerda sotib ketamiz deyapti. Bozoringizni bersin. 8850. Telefon raqamlarini topdik. 94lik 136 88 88 56 mana. Shovozda telefon qilaverasizlar bemalol. Qora sigirimiz 2 kurak. Birinchi bolasi ekan mana. Bolasi angus ekan mana. Lekin sveti boshqacharoq ekan. Angusga qo'yilgan ekan, mana shu holatda chiqqan mana. Puli 15 million. Kami bor deyapti. Sutini to'g'risa qancha berishini bilmaydi ekan. Ostida yurgan ekan mana bolasi. Bolasi zo'r ekan. Bolasi ham zo'r ekanda. Mana qora sigirimiz birinchi bolasi. Bolasi bolasi g'unajin. Suti nechta? 6 litr. 6 litr. Chi ek kurakmi? Ek kurak chi. Puli qanaqa ekan? 10 million 500. Bozor nechi pul qildi? Bozor hali savdosi bo'lmabdi. Telefon raqamlarni ayting. Telefon raqam yo'q. Shartmaydi. Bozoringizni bersin. Sog' bo'ling. Mana. Birinchi tug'ishlardan ko'rsatib ko'rsatamiz mana. Yuvoshligi. Mana yuvoshligi yosh bo'lyapti mana. Sog'ayotdi. Suti 6 litr ekan. Puli qanaqa?
11 milyon kam var. Telefon rakamı da eytin. 94 lik 139 0358 mana bozoringizni bersin. Arqa taraflardan ham ko'rsatib o'tamiz mana. Navbatdagi molimizni ko'rsatamiz. Bolasi navvoz mana ikkinchisiga akamizniki pastyanni bo'ladi. Puli yengil variantlardan. Nech pul ekan puli? 11 kami bor. Chi nechta chi? 6 da yuvoshligi yuvosh. Yuvoshligi yuvosh. Mana. Telefon raqamini ayting. 90 lik 165 161 80 84 84 mana. Bolasini olsangiz bemalol 3-4 oydan keyin enasini pulini qoplab ketadigan holatda ekan mana. Ikkinchi tug'ish sigirlarimizdan bolasi mana Ablikol. Navvozcha? Navvozcha. Yuvoshligi yuvoshmi? Yuvoshligi qimmat, betshow. Betshow yuvoshligi yuvosh. Puli qanaqa? 8 litr suti bor. Puli 11 ham berdim. Qanchaga? 11 ham berman. 11 million 500 ga bermay turibdi. Telefon raqamlarini qoldiramiz. 95 lik. 017. 017. 4581. Oma mashin mol bozorida shovqinlar bo'ladi. Hammalaringdan uzr so'raymiz. Yonidagi ola sigirimiz mana bolasi Qunajin 3-chi bolasi 3 million narx so'rayapti. Bozor 12 million beryapti. Usti nechta? 15 litrgacha beraveradi. Mana bersangiz beraveradi, 15 litrgacha sut beradi deyapti mana. Telefon raqam. Telefon raqamni aytasizmi? 94 lik 550 46 14 mana ishqibozlar telefon qilaverasizlar. Puli yengil variantlarida mana ikkinchi bolasi bolasini ovoz mana 6-5 litr suti bor. Puli qanaqa? Puli 8 milyon 500 kami bor. Telefon raqamlarini ayting. Ha, bozorda sotib ketamiz deyapti ukamiz. Bozoringizni bersin. Ha, bolasi Qunajin ola sigirlarimizdan 6 litr suti bor. 10 million narx so'rayapti akamiz. 8,5 bozor savdosi bo'lyapti. Mana bolasi ham yaxshi sutga to'ygan variantidan ekan. Telefon raqamlari bermadi. Bozorda sotib ketamiz deyapti. Bozoringizni bersin. Puli yengil variantlarda mana 4-chi bolasi, bolasi Qunajin 8 litr suti bor ekan. 8,5 million. 8,5 million. Narx aytyapti. Bozor qancha beryapti? 68 qilyapti. Mana 6 million 800 savdosi bo'lib turibdi. Bolasi katta, puli yengil variantlaridan mana 3-chi bolasi, bolasi mana Qunajin Og'bet. Puli qanaqa ekan? 95 qilyapti aka. 9 million 500 mana bozor pul beryapti. Usti nechta usti? 6 litr. 6 litr. Telefon raqamini ayting. 97 lik. 215. 215. 0014. Mana ishqibozlar telefon qilaverasizlar. Savdosi qizg'in bo'layotgan sigirlarimizdan mana bolasi enasiga yetib qolibdi mana. Navvoz. Bolasi ikkinchi bolasi. Usti nechta?
üstü 1-2 litre var ekan. Neç pul qilyapti aka? 6 milyon. 6 milyon. Bolasi bo'ldi 6 milyon. 6 milyon. Enasini o'zini qilyapti ekan. Ekalasini 10 milyon qilyapti, bermay turibdi mana. 91 lik 324 76 11 11 mana ishqbozlar telefon qilaverasizlar. Hurmatli obunachilar, mana bo'g'ozlar tarafga o'tdik. Egalasi ham birinchi qoranga bo'g'oz ekan. Bunisi 8 oylik, bunisi 7 oylik. Pullari 32 million kami bor. Bozor 26 milyon pul beryapti. Mana boylari 1.40 yuqori. Telefon raqamlarini qoldiramiz. Telefon raqamini aytvaring. 94 lik. 558. 10. 15 mana ishqbozlar telefon qilaverasizlar. Mana bo'g'ozlarimizni yaxshilaridan chiqibdi. Mana buni shvet ekan. Bergisi Golishtin. Ikkalasi ham 4 oylik bo'g'oz mana. Yaypan Nursug'idan kelgan mollar. Telefon raqamlarini ayting. 95 lik. 043. 405. Puli qanaqa? 14 kami bor. 14 kami. Bozor qancha pul berdi? Endi 650. Bozorga hozir chiqdi. Bozor hali savdo bo'lmapti mana. Ishqbozlar bemalol telefon qilaverasizlar ana. Bo'ylari 1.35 yuqori. Nechta bo'lish? Birinchi tug'ishga bo'g'ozlarimizdan mana 12 million deyapti. 12 million kami bor mana. 10 kun atrofida tug'adi mana. Telefon raqamlarini qoldiramiz. Telefonda ayting. 94 lik. 93. 393 92-25 92-25 Kurashchining yordami? Yo'q, hali chiqdi. Kurashchi chiqqa yo'q. Yuvoshligi? Yuvoshligi. Mana yuvoshligi yuvosh. Shovozlar telefon qilaverasizlar. Gigant bo'g'ozlarimiz chiqdi. Mana ko'rishingiz mumkin bo'ylari 1.55. Atrofida birinchi qoringa o'z telefon raqamlarini qoldirib ketamiz. Telefonni aytvaring. 99 lik. 99 lik. 870. 649. 6.49 mana. Ishqbozlar telefon qilaverasizlar. To'liq ma'lumotini egasi bilan gaplashaverasizlar. Mana hali narx-navolari, pullarini bozor savdo degani yo'q. Lekin 4 son sigirlardan ekan. Bir joyda ikkita sigirimizdan mana ikkalasi ham. Bu birinchi qoringa, qizilimiz birinchi qoringa, bu ikkinchi qoringa bolalari navvos. Pulu neç böl pulu? 13 milyon kami bor. Süt qancha olani? Sütini bilmeymiz. Ha? 8 litr. 8 litr. O qizildi kichi? Birinchi tug'ish bilmeymiz. Buni sütini bilmaydi ekan, yuvoshligi. Bunisi yuvosh ekan. Telefon raqamlarini ayting. Yo'q, shart emas ekan. Bozorda sotamizmi? Bozorda sotamiz deyapti. Bozoringizni bersin. Mana boshda ko'rgan sigirimiz 9 million 700ga barakasi o'tib ketyapti. 3-chi qoringa tuqqan yakka yolg'iz Golishtin sigirimiz mana 20 ta suti bor. Un 4 million narx aytyapti. Telefon raqamlarini qoldiramiz. 95 lik 006
95-98 İşbozlar. Telefon qilaverasizlar. Sinab ko'rishga bir haftadan keyin pulni berishga ham sotiladi mana ishqovozlar telefon qilaveringlar. Bozor necha pul berdi? 10 million 800 bozor pul beryapti mana. Rossiyski mana bo'g'ozlarimizdan 3-chi qoringa ortlaridan ko'rsatamiz. Nechta sut bergan? 25 litr sut bergan. Nech kunlik qoldi? 1 hafta 2 haftaligi qopdi. Nech kurak? 8 kurak mana. Portinchi qani? Yurgizib yuboringchi. Mana yurishlari 4 so'm sigirlarimizdan mana yapaloq sigirlarimizdan bo'yi 1.50 yuqori. Ko'rishingiz mumkin. Puli qanaqa ekan? 18 million kami bor. Bozor necha pul berdi? 16 million bozor pul beryapti. Telefon raqamini aytib yuboring. 99lik 897 230 mana. Telefon qilaverasizlar. Navbatdagi mana bo'g'ozlarimizdan birinchi qoringa mana oslarini ham ko'rsatamiz. 6 oylik. Yuvoshligi yuvoshmi? Yuvosh. Yuvoshligi yuvosh. 6 oylik bo'pti. Puli qanaqa? 14 million ozgina kami. 14 million kami bor. Telefon raqamini ayting. 93lik. 396. 66. 66. 64 mana. Oldilardan ham ko'rsatamiz. Sog'lomligi sog'lom. Ko'sh qaytaryapti. Nechta kurak? 2ta kurakmi? Endi mana 2 kurak yoribdi mana. Bo'ylari 1.35 yuqori mana. Ammo toni toza sifatlari faqat like bosing degan ekan. 4 so'm. Bozoringizni bersin aka. Mana doktor akamizni ko'rsatib o'tayapmiz. Har safar kimdir molini tekshirtirmoqchi bo'lsa, mana veterinariya o'zi xizmatlari, davolash, tahlil qilish o'zi xizmatlari bo'lsa, ishqovozlar mana telefon raqamlariga telefon qilaverasizlar. Mollaringizni tekshirib beradi. Hurmatli obunachilar, mana bugun sigir bozorlaridan olingan videolarimizni yakunlaymiz. Ikkinchi qismini navoslardan olamiz, ikkinchi qismini ham ko'rishga taklif qilamiz. O'zingizga ehtiyot qiling, sog' bo'linglar.